Ассалам алейкум. adliya vazirligining qonunchilikdagi yangiliklar loyihasi doirasida hafta davomida qabul qilingan qonunchilik hujjatlarining qisqacha mazmuni bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz dastavvalgi hujjatimizga asosan litsenziyalash ruxsat berish va xabardor qilish tartib taomillari tə to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi qonuni qabul qilinganligi munosabati bilan o'zbekiston respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun prezident tomonidan imzolandi qonunga muvofiq ayrim litsenziyalanadigan faoliyat turlari bilan ruxsatnoma va xabardor qilish orqali shug'ullanishga ruxsat berilganligi munosabati bilan bir qator qonunlarda litsenziya talabi bekor qilindi shunga ko'ra jinoyat kodeksiga xabardor qilish yoki ruxsat etish xususiyatiga ega hujjatni olib talab etiladigan faoliyatlar bilan xabarnoma yubormasdan yoki ruxsat etish xususiyatiga ega hujjatsiz shug'ullanish juda ko'p miqdorda daromad olish bilan bog'liq bo'lganida jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi shuningdek ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda ham mazkur harakatlar uchun javobgarlik choralari belgilandi yangi hujjatimiz dori vositalari va farmatsevtika faoliyati to'g'risidagi qonunda farmasevtika faoliyatining quyidagi yo'nalishlariga litsenziya olish talab qilinmasligi belgilandi tibbiy buyumlarni ishlab chiqarish tayyorlash ulgurchi realizatsiya qilish dori vositalari va tibbiy buyumlarni yaratish bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlari dori vositalari va tibbiy buyumlar sifatini nazorat qilish dorivor o'simlik xomashyosini qadoqlash va ulgurchi sotish navbatdagi hujjatimizga asosan hukumat qarori bilan temir daftar va ayollar daftariga kiritilgan oilalarning farzandlari hamda yoshlar daftariga kiritilgan yangi turmush qurgan yoshlarning yakka tartibdagi xonadonida qo'shimcha uy joy qurish uchun garovsiz kredit ajratish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi mazkur nizomga ko'ra kreditlar banklar tomonidan qaytarishlik to'lovlilik ta'minlanganlik muddatlilik va maqsadlilik shartlarida beriladi kreditlar yoshlarning alohida toifalariga garovsiz asosda ajratiladi bunda tegishlicha saxovat va ko'mak ayollar daftari yoshlar daftari jamg'armalari kafilligi taqdim etiladi kafillik berilganligi uchun to'lov mukofot puli undirilmaydi qarz oluvchilar jumladan quyidagi muvofiqlik mezonlariga mos bo'lishi lozim 18 yoshga to'lgan va 30 yoshdan oshmagan yangi ya'ni ikkala tomon uchun birinchi marotaba turmush qurgan ilgari arzon uy joy qurish dasturlari doirasida imtiyozli ipoteka krediti bo'lishi kerak shunga ko'ra yoshlarning alohida toifalariga kreditlar bozor stavkasida mijoz xohishiga ko'ra 6 oy imtiyozli davr bilan 20 yildan ko'p bo'lmagan muddatga boshlang'ich badali yakka tartibdagi xonadonda qo'shimcha qurilayotgan uy joy qiymatining o'n besh foizidan kam bo'lmagan miqdorda bir qarz oluvchiga o'ttiz uch million so'mdan oshmaydigan miqdorda beriladi tegishli hujjatlar to'liq taqdim qilingandan so'ng bank uch ish kunida ariza beruvchiga kredit berish masalasini ko'rib chiqadi ariza qanoatlantirilgan taqdirda kredit shartnomasi imzolanadi o'zbekiston respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun prezident tomonidan imzolandi qonun bilan soliq kodeksiga bir qator o'zgartirishlar kiritildi xususan kodeksning to'qson to'qqizinchi moddasiga kiritilgan o'zgartirishga ko'ra davlat soliq sağlık qo'mitasi soliqlarni shuningdek aylanmadan olinadigan soliqni belgilangan tartibda mol mulkni garovga bermagan holda kafilliksiz yoki bank kafolatsiz bo'lib bo'lib to'lash imkoniyatini taqdim etishga haqli ekanligi belgilandi bundan daromad solig'i ijtimoiy soliq to'lov manbaidan olinadigan foyda solig'i mustasno kodeksning 378 moddasiga kiritilgan o'zgartirishlarga ko'ra soliq to'lovchining o'zbekiston respublikasining professional kasb hunar maktablari kollejlar texnikumlar va oliy ta'lim tashkilotlarida ta'lim olish o'zining shuningdek 26 yoshga to'lmagan farzandlarining yoki erining xotinining ta'lim olishi uchun yo'naltiriladigan daromadlari soliqqa tortilmaydi ilgari ushbu imtiyoz faqat oliy ta'lim bo'yicha tatbiq etilgan ichki ishlar organlari faoliyatiga zamonaviy axborot texnologiyalarini keng joriy etish chora tadbirlari to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi mazkur qarorga ko'ra ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi martdan quyidagi xizmatlar yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali elektron shaklda ko'rsatiladi bular o'zbekistonga chet davlat fuqarosini taklif qilish chet davlatda o'zbekiston fuqaroligini tasdiqlash tegishli hujjatlar va ma'lumotnomalarini olish sudlanmaganlik sudlanganlik haqidagi ma'lumotnomalar olish avtotransport vositalarida taqiq mavjudligini tekshirish jazoni ijro etish muassasalari va manzil kaloniyalarida saqlanayotganlarning ularning yaqin qarindoshlari bilan uchrashuv vaqtini belgilash haydovchining yo'l patrul xizmati inspektoriga taqdim etilishi lozim bo'lgan hujjatlari yonida bo'lmagan taqdirda ular maxsus planshet qurilmasi yordamida identifikatsiya id kartasi orqali tekshiriladi bunda identifikatsiya id kartasiga ega fuqarolarga tegishli transport vositasi haydovchidan quyidagilarni talab qilish amaliyoti bekor qilinadi ya'ni yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasi transport vositasini ro'yxatdan o'tkazganlik to'g'risidagi transportga egalik qilish egasi yo'qligida undan foydalanish yoki uni tasarruf etish huquqini tasdiqlovchi hujjatlar transport egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish bo'yicha sug'urta polisi ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi fevralgacha sug'urta shartnomalari to'g'risidagi ma'lumotlar yagona axborot tizimiga to'liq kiritiladi qaror bilan shuningdek ichki ishlar organlari tizimiga axborot texnologiyalarini joriy etish bo'yicha chora tadbirlar dasturi tasdiqlandi toshkent metropoliteni faoliyatining samaradorligini oshirish chora tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi qarorga muvofiq toshkent metropoliteni unitar korxonasi o'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati tarkibidan transport vazirligi tizimiga o'tkazilib toshkent metropoliteni davlat unitar korxonasiga o'zgartirildi ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi iyulgacha yettita metro bekatida beruniy chorsu paxtakor olmazor turkiston qo'yliq bozori chilonzor transport o'tish bog'lanmalari 2022 yil 1 oktyabrgacha toshkent shahriga kirib keluvchi yo'lovchi transportlar uchun oltita metro bekadi turkiston yunusobod chilonzor va yer usti xalqa liniyasining uch to'rt va beshinchi bekatlari atrofida avtoturargohlar tashkil etiladi 2022 yil 1 yanvardan quyidagi ma'lumot va xizmatlarni o'z ichiga oluvchi mobil ilova ishga tushiriladi 2022 yil 1 aprelgacha yer usti xalqa metro bekati yo'nalishida yo'lovchilar uchun bepul Wi-Fi tizimi bilan bog'lash va yer osti metro bekatlarida mobil aloqa operatorlari xizmatlardan foydalanish imkoniyatlari yaratiladi e'tiboringiz uchun rahmat mazkur hujjatlarning to'liq matni bilan lex sayti orqali hamda qonunchilikdagi yangiliklar bilan adliya vazirligining huquqiy axborot telegram kanali orqali tanishib borishingiz mumkin